Уф, той кеттім, тойдырып жібарділәріңіз көп. Уай, шу пөлі ме берге сарпласам болмайды мы, я? Уал қылды, уал! Ай, яқшымызсыз. Кімлің кері боп қолды? Айлзге топшырудым. Олты ярым чықып қолды, нұптыным еш етмәді, спикингдің. Хайдионам қолдым, спикингді кетмәді бал. 2015 мы керек, қайнымге, картымге таш орын. Таныш қолады ма? Спикинге 0.5 етмәді, оверолге 0.5 етмәді, шүнчінем 6.5 боп қалды. Хоқлаген балым, оламай қалдым, увал болды шүнчі пұл дейш. Албатта қинайды. Албатта адамы мана бұй еріні кемірады. Демәк, спикингді 6-дан 7-ге көтары берадыған 3-та омыл бар. Ана шулар хақыда гәпләшіп отамыз. Біріншісі, бұ табилік. Савалдегі созланы толықлигіче жауабызды іштәтші бас кілін. Масалан, а, келін, сөмі ечімлігіз нема? Мен яқтырген ечімлігім шуки. Құлас ақылды іздіген өміттаман. Құдышына қақалатларыны көпі чәрчіз мүмкін. Тезді мақсат көтіш ва артықчы созларыны олып тәшләш, бұ сізге бал еңгізіні көтарлышыда ва табилікке ерште ярдан берады. Келін, сүйімлі ічімлі кезіні ма? Албатта бұ, қара чай. Пасфрейді қам құдышына қа. Тоғырдан тоғыры созларыны ішләткенден көрі, біз парафрейзинг білін айлантыр бершіміз керек. Парафрейзинг, яғни парафраза қылыш бұ, айнан ұшы манон сақылап қойған қолыты, башқа соз, башқа грамматикалар білін айтылыйотген, ұшы берілійотген саволны башқа чақылып, амма ұшы манон сақылап қолып беріш керек болады. Масалан, ата-аналар фарзандлары башқаларға ярдам бергенде рағбатлантыш керек болыларын? Farzandlar boshqalarga yordam berganda ota-onalar tomonidan mukofotlanishi lozim deb bilaman. Endi esa bularni ingliz tilida ko'raylik. Masalan, savol. Should parents reward their children when they help others? Savol uchun oldiga. Endi javob nima bo'lishi kerak? Masalan, yes, children ought to be rewarded by their parents when they help others, I believe. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda savolda should parents reward javob desa, children ought to be rewarded. Should ought to sinonimlar bular, ma'nolari bir xil va undan tashqari active voice deb bu tarafda, bu yerda passive voice. Lekin ma'noni saqlab qolib, grammatikani shunchaki o'zgartirib parafraza qildik. Mana shu narsa parafraza deyilar ekan. Siz parafrazani master qilishingiz uchun sizga hozir kitoblar ro'yxatini beraman. Bular birinchi o'rinda so'z yodlaganingizda destination dan yodlash, chunki word formationlarni to'g'ri bilishingiz shart. Undan tashqari bizda FCE, ya'ni First Certificate in English degan testlar bor. Ana shu yerda juda ham chiroyli qilib word formationlar bilan birgalikda parafraza uchun alohida testda beradi. Bu xuddi IELTS Cambridge kitoblariga o'xshagan FCE kitoblari hisoblanadi. Buni har qanday Google dan ham Yandex'dan ham topsangiz bo'ladi tekinga. Yoki undan tashqari Harrison Markni kitobida ko'rishingiz mumkin. U har bitta o'rgatgan grammatikasini parafraza qilishni o'rgatadi. Bu kitobni uncha-muncha joydan topolmaysizlar. O'shaning uchun videoni ko'rishda davom etinglar, balki sizlarga berib qolarmiz. Xo'p, demak, ikkinchi omil bu tajribamdan kelib chiqqan holatda g'oyalari originalligi degan bo'lardim. Ya'ni g'oyalaringiz agar boshqalarnikiga o'xshaydigan bo'lsa, siz albatta zerikarli tuyulasiz. Masalan, what's your favorite animal degan oddiygina savolga qaraylik. Juda ham ko'pchilik sher chunki u qirol degan qandaydir juda ham oson bo'lgan va ko'pchilik aytadigan javoblarni beradi. Mana shu g'oyalaringizga juda ham ehtiyotkor bo'ling. Undan ko'ra hech kim aytmaydigan, masalan, chumoli deng, yana boshqacha delfin deng, boshqacha umuman odamlar aytmaydigan misollarni keltiring. Yoki bo'lmasam, bu yerda bizda yana flexibility, ya'ni language flexibility odamlarni gapirishiga xalaqit beradi. Sizda juda ham ko'p pauzalar bo'ladi va undan tashqari gaplaringizni to'g'ri tarjima qilib yetkazib bera olmaysiz. Mana shu holatda sizda barier bo'layotgan bo'ladi. Qanaqa barier? Bu ko'proq siz test bilan ishlagansiz, grammatikalarni qilgansiz, lekin og'zaki nutqda ishlatib ko'rmagansiz. Mana shuni deb bo'ladi. Bunga yechimlarim bor. Birinchisi, har qanaqa, masalan, grammatik struktura deylik, masalan, siz passiv o'rgandingiz, o'sha strukturani o'rganib bo'lganingizdan keyin yoki relative clause o'rgandingiz, o'rganib bo'lganingizdan keyin aynan o'sha mavzuda to'g'ri tuzilgan gaplarni 20 ta daftarga yozib olamiz-da, keyin ovoz chiqargan holatda har bittasini kamida 4-5 marta o'qiymiz. Shunchaki o'qiymiz, mashq qilib o'qiymiz. Ikkinchisi, bu word formation bilan ishlash. Boya aytgan kitoblarimni albatta o'zingizga download qilib ishlating.
chunki bularni nafaqat speakingda qo'llaysiz, balki readingda ko'p uchratasiz, listeningda eshitasiz va eng muhimi speaking writingda o'zingiz bo'lsa ishlatishingizga juda ham katta yordam berar ekan. Keyingisi g'oyalarni ko'paytirish uchun va boshqalarningiga o'xshab qolmasligi, originalligini ta'minlash uchun eng oson va eng tez usullar bu IELTS speaking sample'lar va IELTS writing essay'lar, ya'ni task 2 essay'larni o'qish. Unda ham juda ham ko'p sizda sample'larni ko'rishingiz mumkin. Hatto speaking sample'dan ham ko'ra essay o'qish foydali degan bo'lardim. Sababi ayniqsa part 3-ga o'sha chiroyli javob berishga, fikrlarni quyib ishlatishga yordam beradi va undan tashqari bu yerda hujjatli filmlar ham katta rol o'ynaydi, ya'ni documentaries. YouTube'da xohlagan kanalingizda bu yerda oddiy dokumentalkadan tortib murakkab koinotlargacha topishingiz mumkin. Ya'ni siz qaysi mavzuda qiynalayotgan bo'lsangiz, hamma tekin mavjud YouTube'ga shunchaki kirib, xohlagan mavzuingizni ingliz tilida yozasiz va eshitasiz, xolos. Shu qizni ham omadi kelib, bolani aylantirib oldi-ya. Sizni oddiy testda ham omadingiz kelmadi-ya, kelin. Omad faktori. Speaking testda omad juda ham muhim deb ayta olmayman, bor yo'g'i 0.5 ga o'ynashi mumkin, lekin hayajon faktori bor. Kelinglar mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Masalan, tan olishimiz kerak, hozir peshonamizda bor bizda omad faktori. Masalan, bittasi yaxshi tayyorlanmagan mavzuyimiz tushib qolishi yoki o'sha kuni kayfiyatimiz bo'lmasligi, mazamiz bo'lmay qolishi yoki o'sha kuni qandaydir juda ham muhim ish chiqib qolib, miyamizni band qilib qo'yishi. Ammo bularning hammasining yechimi bor. Ya'ni siz oldindan yaxshiroq tayyorlanishingiz mumkin. Yana ham, ya'ni 0.5 ga o'zgarib ketishini oldini oladigan, ya'ni pasayib ketmasligi uchun xizmat qiladigan eng muhim faktor bu sizni aynan o'sha tayyorlanayotgan kuningiz hisoblanadi. Ya'ni test topshirishga 3 kun, 4 kun yoki hattoki 2-1 kun qolganida sizga juda ham muhim omillar bor. Bu albatta to'g'ri hayotingizni kechiring, ya'ni yangilik qo'shmay turing. Va eng muhimi, har kuni qilayotgan activitiesda speaking ko'proq bo'lishi kerak. Ya'ni odatda siz 2 soat yoki 1.5 soat speaking bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz, endi 4 soat, 5 soat shug'ullaning. Va undan ham muhimi, speaking test kunida siz, masalan, tasavvur qilinglik, soat 11.30 da sizning testingiz bor va soat ertalab 8 da uyg'ondingizda xohlagancha masalan ovqatlanib, kino ko'rib, keyin borishdan ko'ra o'sha paytda uyg'onib, yaxshigina nonushta qilgandan keyin tezda speaking qilishni boshlang. Kamida 2 soat, 2.5-3 soatlab speaking qilib keyin borish va kirishdan oldin 20-30 daqiqa oldin ham yana o'zingiz bilan o'zingiz gaplashib yoki o'zingizdan yaxshiroq, qaraylar, yaxshiroq sherik bilan o'zbek tilida gaplashib emas, ingliz tilida gaplashib keyin kiradigan bo'lsangiz, o'zingizga shunaqa ishonchingiz ortadi va hayajon pasayadi. Berilayotgan savollar sizga juda ham oson tuyuladi. Ayniqsa siz part 3 bilan ishlab turib, keyin imtihonga kirgan bo'lsangiz, shunaqa oson kechadi. Lekin agar o'sha kuni yo'q, meni boshim og'rib qoladi gaplashsam, yaxshisi kirib turib, zo'r gapirishim kerak, svejim ye bo'laman desangiz, adashasiz. Men masalan shu kungacha 5-6 martalab IELTS topshirgan bo'lsam, 7.5 qayta-qayta chiqishiga, ya'ni speakingda qayta-qayta chiqishiga sabab bu yetarlicha o'sha kuni practice qilmaganim bo'lgan. Ya'ni yonimda men bilan birga speaking qiladigan yaxshiroq bo'lgan odam yo'q edi, training qiladigan bitta faktor. Agar u ham bo'lmasa, o'zingiz push qilishingiz kerak. O'zim bilan o'zim speakingda ko'p gapirmaganman. Maksimum 1 soat yoki yarim soat shug'ullanganman va bu kam. Bu kam. Shuning uchun ham kammida 2 soat, 3 soat siz shug'ullanishingiz kerak. To'g'ri, miya ozgina charchashi mumkin, ozgina suv iching, kayfiyatingizni ko'taradigan ozgina shokolad yeb oling, baribir qaytarsa bo'ladi energiyani. Shuning uchun ham qaytaraman, bu narsa juda ham muhim hisoblanadi. Talaffuzni ham unutmang, chunki talaffuzingizdagi xatoliklar sizni bu yerda o'sha 4 ta kriteriyadan bittasini tushirib yuborishga va oxir-oqibat o'sha 0.5 dan ham ko'proq ba'zan pastroqqa tushib ketishiga olib keladi. Yaxshi bo'lsa, ko'tarilishga ham olib keladi. Can we call the waiter? Voy sharmanda, kim siz o'qituvchini keldi deydi-a? Daraxt deng. Daraxt, yumshoq ayting. Daraxt, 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 daraxt. Endi araxtni olib tashlang. Da, da. Voy, o'xshadi. Ah, molodes. Bo'larkan-ku mana. Ha, zo'r ekan.
Men sizga hozir ko'proq soft skills ustida ishlashni o'rgatdim. Agar sizga hard skills kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta yuqorida aytgan kitoblarim bilan shug'ullaning va grammatikani ustida ishlash uchun aynan o'sha aytgan texnikamni bajaring va undan tashqari yana qo'shimcha shunchaki tekin dars olmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalimda Muxtasar Inglishda bemalol ko'rsangiz bo'ladi. U yerda bittalab qanaqa mavzuga qanaqa gapirish kerak hammasini tushuntirganman. Va mana shu video sizga qanchalik yordam berdi? Izohlarda o'zingizning fikrlaringizni qoldirishni ham unutmang. Hozircha esa